Innovatsion rivojlanish vazirining topshirig'iga binoan Jahon bankining O'zbekiston milliy innovatsion tizimini modernizatsiya qilish loyihasini amalga oshirish guruhi va Fanur Group kompaniyasi o'rtasida O'zbekiston olimlari va tadqiqotchilari uchun akademik ingliz tilida bilim va amaliyotni oshirish bo'yicha shartnoma imzolandi. Shuningdek, joriy yilning 8-iyun kuni respublikaning barcha ilmiy tadqiqot institutlari, oliy o'quv yurtlari va boshqa muassasalarga ushbu dasturda ishtirok etish uchun taklifnoma yuborildi. Dastur yakunida kutilayotgan natijalar ishtirokchilar xalqaro indekslangan ilmiy jurnallarda maqolalari bilan ishtirok etib, xalqaro grant dasturlariga o'z arizalarini topshiradilar. Innovation Science dasturi haqida men ma'lumot bermoqchiman. Bu dastur 2021-yildan boshlab yo'lga qo'yilishi boshlangan. 2021-yildan qishloq xo'jaligi, ekologiya, meditsina, iqtisodiyot fanlari va gumanitar yo'nalishlari bo'yicha 200 tadan biz talabgorlarni qabul qilganmiz tanlov asosida. Tanlovimiz ham ingliz tilini bilish darajasi bo'yicha va avval ilmiy faoliyat bilan shug'ullanganmi yo'qmi shu bo'yicha biz tanlov shartlarini biz e'lon qilganmiz va bu shartlar asosida bu yilgi bu ikkinchi yilgi dasturimiz 200 ta qatnashchini biz 50 tadan 4 ta yo'nalish bo'yicha bo'lib va ularni biz turli ilmiy dargohlardan, universitetlar, fanlar akademiyasi institutlaridan biz ularni tanlab olganmiz va bularga ingliz tilida Scopus va Web of Science dasturlari asosida yoki bazalari asosida ingliz tilida maqola yozishga biz ularni tayyorlash yo'lga qo'yilgan. Bu dastur 6 oyga mo'ljallangan va 6 oyda bu birinchi 4 oyligi bu Scopus va Web of Science ga mo'ljallangan maqola yozishga qaratilgan. Keyingi 2 oyligi bu xalqaro grant dasturlariga loyihalar tayyorlashga qaratilgan. Va bu narsa ham ikkalasi ham bir-biriga chambarchas bog'langanligi sababli biz ikkala dasturni bittaga qo'shganmiz va loyiha yozishdan oldin birinchi navbatda u o'sha tadqiqotchi nufuzli bazalarga kirgan o'sha Scopus va Web of Science da maqola yozish bosqichidan o'tgan bo'lish kerak. Shuning uchun ikkinchi bosqichimiz bu o'sha loyiha yozish. Bu loyiha ham juda ham hozirgi uchun dolzarb. Turli tashkilotlar bor. Masalan, O'zbekistonda faoliyat olib borayotgan Birlashgan Millatlar tashkiloti taraqqiyot dasturi, masalan, Germaniya JAZ yoki Jahon bankining loyihalari bor. O'sha tadqiqotchilarga yoki O'zbekiston uchun dolzarb mavzu bo'lgan, masalan, iqlim o'zgarishi, tuproq degradatsiyasi, tuproq sho'rlanishi yoki suv resurslariga o'xshagan juda ham dolzarb bo'lgan mavzular bo'yicha ular juda ham yaxshi loyihalarni moliyalashtirishni reja qilishgan va bu loyihani yutib olish uchun ham bizda o'sha ingliz tili eng birinchi ingliz tili darajamiz yaxshi bo'lishi kerak va ikkinchisi o'sha ingliz tilida biz adabiyotni tahlil qilishni bilishimiz kerak va bu uchun bu mana shu ikki bosqichli dasturimiz juda ham katta bir manba bo'lib xizmat qiladi va o'tgan yilgi birinchi yildan olingan natijalarimiz juda ham yaxshi bo'lgan 200 dan ortiq maqolalar chop etilgan, bir nechta bir xalqaro loyihalar yutib olishga erishildi va bu yilgi hozir ikkinchi bosqichimiz ham hali ham ketmoqda. Hozir bir yanvarda oxiriga yetadi. Hozir masalan loyihalar yozish bosqichiga keldik va maqolalarni biz jurnallarga, nufuzli jurnallarga topshirish bosqichida turibmiz. Va o'ylaymizki, bu yildagi natijalarimiz ham o'tgan yilgidan ko'ra ham yaxshiroq bo'ladi, chunki bu yilgi talabimizni biz yana ham ozgina yuqoriroq ko'tardik, o'sha ingliz tilini bilish darajasi va oldin xalqaro bo'lmasa ham mahalliy yoki ingliz tilida bo'lgan OAK tizimiga kirgan jurnallarda yoki MDH davlatlariga kirgan jurnallarda maqola chop etilgan talabgorlarni biz tanlab olganmiz va hozirgi kunda ham bir nechta jurnallarga maqola topshirishga biz muvaffaq bo'ldik va o'ylaymanki, bu yilgi shu Jahon banki tavsiya etgan loyihalarga biz yana bir nechta loyihalar topshirib yutib olishga shu harakat qilamiz va bu orqali ham biz shu aytib o'tganimdek shu suv resurslari, tuproq degradatsiyasi, sho'rlanish, shunga o'xshagan dolzarb muammolar bo'yicha biz dunyoning yetakchi olimlari bilan raqobatlasha oladigan va kerakli o'sha olgan ma'lumotlarimizni biz masalan bizda shunday narsa borki, bizda
ma'lumot ko'p, lekin uni biz jahonga yoki ommaga bermaymiz. Nima uchun? O'sha til bilish darajamiz past va o'sha xalqaro miqyosda biz u narsani yozib xalqaro miqyosdagi kirgan jurnallarda biz chop etishni hali uncha yaxshi bilmaymiz. Bizning maqsadimiz o'sha bizning tadqiqotchilarimizni shu darajadagi bilimlarini o'sha xalqaro miqyosda chop eta olish darajasidagi olimlar safiga qo'shish biz niyatimiz va ular ham kelajakda o'sha dunyoning yetakchi olimlari bilan birgalikda raqobatdosh bo'lib, ular bilan hamkorlikda loyihalar olib kelish va bu innovativ faoliyatni yana ham kuchaytirishni biz oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Bu dasturni afzalliklari haqida men juda ham menga yoqqan tarafman. Trener sifatida 2 yildan beri o'sha boshlangandan beri bir ishtirok etyapman. Va bu dasturni menga yoqqan jihatini men aytadigan bo'lsam, bu o'sha mana turli soha vakillarini, masalan, men o'zim qishloq xo'jaligi, ekologiya va atrof muhit yo'nalishidagi tadqiqotchilarga men dars beraman. Va bu yerda masalan menda 50 ta 3 ta guruhda 50 ta talaba bo'ladigan bo'lsa, men 13 tadan 14 tadan 50 ta talaba bo'ladigan bo'lsa, o'sha guruhni hamjihat bo'lib ishlash. Mana shu ular har xil universitetlardan yoki ilmiy tadqiqot institutlaridan kelishgan tadqiqotchilar. Lekin ular masalan hozirgi bizni dunyo talabi qanday? Tor yo'nalishda loyihalar emas, o'sha integratsiyalashgan. Masalan, 2-3 ta sohani, masalan, matematik, fizik yoki yana ximik olimni integratsiyalab ishlaganda u yaxshiroq loyiha qila oladi yoki yaxshiroq natijaga erisha oladi. Hozir bizda shunaqa komanda tuzilyapti. Kelajakda shu komandalar bilan xalqaro loyihalarga topshirish, xalqaro maqolalar birga chop etish, shunaqa komandalar kerak bo'lsa yaratishga biz erisha oldik va bular juda ham xursand, bir-birini tanib, bir-birini sohasi yaqin. Mana qishloq xo'jaligi, atrof muhit, ekologiya juda ham yaqin soha. Men hozir boy aytib o'tgan suv resurslari deysizmi, sho'rlanish bilan bog'liqmi, degradatsiya bilan bog'liqmi, o'sha hosil bilan hosildorlik bilan bog'liq, iqlim bilan bog'liq bo'lgan soha olimlari bu yerda ishtirok etadi va ularni hamjihat qilib bog'lash bu juda ham katta narsa. Shuning uchun o'sha hammasida qisman bo'lsa ham ma'lumot bor, lekin ularni ma'lumotlarini umumlashtirsangiz, u yaxshi maqola yoki yaxshi loyiha yoki yaxshi g'oya bu yerda paydo bo'ladi va bu g'oyani keyin amalga oshirish istagimiz, maqsadimiz. Va o'tgan yilgi men olib borgan faoliyatimizdagi yana bir ikkita yutuqlarni aytib o'tadigan bo'lsa, har biri bemalol biz bu yerda bitirib, ular ham ustoz bo'la oladi o'zini yana shogirdlariga yoki o'zini hamkasblariga va ular bilan biz bir nechta malaka oshirish institutlariga bordik, malaka oshirish dasturlariga bordik yoki ilmiy konferensiyalarda birga qatnashdik o'sha guruhimiz olimlari bilan. Va bu o'tgan yilgi olimlar bilan ham, bu yilgi olimlar bilan ham o'zimizda bir mini guruhimiz bor va ular bilan biz yana o'sha ilmiy faoliyatni yana ham davom ettiramiz, g'oyalar bilan almashamiz yoki mini shunaqa bir debat klublarimiz bor, ular bilan fikr almashib va bu g'oyalarni almashib yangi fikrlar yoki yangi maqolalarga nima deydi, g'oyalar yoki loyihalarga g'oyalarni biz shu orqali biz muhokama qilamiz. Va keyingi kelajakda istiqboldagi rejalarimizga keladigan bo'lsak, keyingi yilga biz niyatimiz bor. Bu dasturimiz bilan viloyatdagi oliy dargohlarga, oliy o'quv yurtlariga biz borish niyatimiz bor. Ulardan bir nechta takliflar hozirda tushdi va bu takliflarni o'rganib, qaysi bir universitetga birinchi bor biz u yerga borib, u yerdagi trenerlarni biz tayyorlash. O'sha universitet uchun maxsus, masalan, o'sha yerda professorlarni o'qitadigan professorlarni yoki o'sha trenerlarni biz tayyorlash bir 10 ta ajratib bersa 10 ta, 15 ta ajratib bersa 15 ta, ularni tayyorlab o'sha universitetni kelajakda har bir universitetni o'sha ilmiy salohiyati, o'sha ilmiy salohiyat degan hozirda masalan reyting degan so'z oxirgi bir 4-5 yil ichida avvallari yo'q edi. Chet elda PhD uchun biz topshirib borgan paytimizda bu narsa biz reyting haqida biz juda ko'p ma'lumotga ega emas edik. Qaytib kelganimizdan keyin sen dunyoning nechinchi top universitetini bitirding degan gap keyin paydo bo'ldi. Lekin hozir bizni universitetlar ham o'sha top universitetlar safiga kirishga harakat. Uni eng birinchi bir nima ko'rsatkichlardan biri o'sha ilmiy loyihalar yoki ilmiy nashrlar. O'sha Scopus yoki Web of Science'da
qancha o'sha professor yoki o'qituvchi, dotsentmi kim bo'lsa, qancha ular ko'p nashr etsa, universitet salohiyati shuncha oshadi va uni tezroq o'sha xalqaro reytinglarga kirish salohiyati oshib boradi.